o'zimni ishimdan o'z baxtini topgan ayol deb hisoblayman. Ichki ishlar organlarida xizmat qilayotganimdan juda ham faxrlanaman. Har bir ichki ishlar organlarida xizmat qilayotgan ayol xodimlarining xizmat olib borish davrida katta mehnat bilan sabr yotadi. Ayol kishi o'zini baxtli his qilish uchun eng avvalo ayol kishiga oilaviy tinchlik, xotirjamlik, o'zining farzandlarini sog'lig'i, salomatligi, qolaversa uni doimo qadrlaydigan insonlarni atrofida bo'lishi deb o'ylayman. Bitta ayolni baxtli qiladigan narsalarni hammasi menda mujassam deb o'ylayman. Bu mana eng avvalo oilam, yaxshi ko'rgan ishim, atrofimda meni qadrlaydigan insonlar. Shularning barchasi men uchun baxt. Shuning uchun men o'zimni baxtli his qilaman deb bemalol aytishim mumkin.